Pulni pulov chakkan insonlar uchun сезон идея beramiz. Мороженое tayyorlaymiz. Ko'rib turganlaringiz, bu мороженое apparatimiz 3 faza tokda ishlaydi. Bular esa 2 faza tokda ishlaydi. Ya'ni uy sharoitidagi oddiy tokdan foydalansa bo'ladi. Bemalol mahallada мороженое sotadigan insonlar uchun dim to'g'ri keladi. Ko'rib turganlaringiz, bu мороженое tayyor смесь lari. Bularni Candy Shop magazinidan sotib olsangiz bo'ladi. Oqini har xil ta'mlarni qo'shsa bo'ladi. Qarasa, обязательно шоколадный bo'lib chiqadi. Biz hozir мороженое tayyorlash jarayonidamiz. Сухой смесь imizdan 1 3 nisbatda sut bilan birgalikda aralashtiramiz. Agar sizlar ham maza boshqacha bo'lishini istasangizlar, сгущенное молоко qo'shsangizlar ham bo'ladi. Шоколадный мороженое aramizda sevuvchilar ham kam emas. Шоколадный смесь ni ham hozir ishlatib ko'ramiz. Мороженое larimiz ham tayyor. Ko'rib turganlaringizdek, mix etib chiqarsa ham bo'ladi frezerlar yordamida. Hozir bularni o'zlarimizga yaqqan etib bezab yeb olamiz. Endi bularni hozir degustatsiya etib ko'ramiz. Bir-biridan mazali мороженое смесь larni olishni istasangizlar, sizlarni Candy Shop magazinlarida kutib qolamiz. Zo'r frezerlarni har xil выбор dagilarni olishni istasangizlar, Parlament magazinina tashrif buyurishlaringiz mumkin.